afardan keladiki bir kishi o'g'lini tarbiyalashlik uchun bir sheyxni oldiga olib bordi besh yoshlik paytida olib bordi sheyx nima dedi kechikibsiz deb aytdi va ba'zi bir kishilar aytadiki mana yani shu psixologiyani o'rganadigan boshqa kishilar insonni yani xulq atvori mana shu fe'li boshqasi sizdagi hozir fe'llaringiz bir narsa yoqmasligi injiqligiz bag'rigiz kenlig boshqasi shu besh yoshingizgacha shakllanib bo'ladi ekan undan keyin siz mukammallashib takomillashib borasiz tushunyapsizmi ya'ni mana bu besh yoshda besh yoshgacha bola qayerda bo'ladi kimni qo'lida bo'ladi albatta evet, onasi o'tib ketmagan bo'lsa onasini qo'lida bo'ladi chunki erkak kishi erkak kishi mana yani shu ayolni kunlik taomini topib kelishlik uchun yoki mana shularni kiyintirishlik yani uchun mana yani shularni tarbiyasi bilan shug'ullanishlik uchun boshqa yani qilishlik uchun tinchligi yani, yani. uchun xizmat qiladigan kishi dasarga chiqib ketadi ko'chaga chiqib ketadmi erta chiqib ketadi kechqurun qaytib keladi o'qiydigan odam bo'lsa ham shunday haftarab uyda bo'lmasligi mumkin bu muddatni ichida bola kimni qo'lida bo'ladi tabiiyki ayol kishini qo'lida shuning uchun ayol kishi yani bizada maqol borku oldingdan oqgan suvni qadri yo'q oldida turgan narsani ko'rib tushunib yetishlik kerak bilishlik kerak qachon bola katta bo'lib onasini sansirab baqiradigan darajaga yetgungacha bolani tarbiyalabqa demasin asli xato onada mana shu yerd bola shu darajaga chiqishligi shuning uchun bu ya'ni ish hazilakam yengil ish emas buni tushunib yetishlik kerak bola sog'lom bo'lishi uchun baquvvat bo'lishi uchun erkak o'g'il bola bo'lgan baquvvat bo'lishi uchun tillari bir o'zbek tili boshqasini yaxshi bilishlik uchun quronni yodlashik uchun bu ona xizmat qilishi kerak. yoshligidan shu onalar <laughs> bo'ladi masalan harflarni shu devorlarga <laughs> yopishtirib arab harflari deysizmi o'zbek harflari deysizmi yopishtirib qayerga borsa <laughs> bolasiga til o'rgatishlik <laughs> uchun yoshligidan qur'onlarni eshitib hatto ona qorada ha qur'onni eshittirib harakat qildi bu mana shu ayol o'sha o'zini vazifasini tushunib yetgan ayol hisoblanadi o'zini vazifasini tushunib yetgan ayolda bo'sh vaqt bo'ladi tushunyapsizmi shuning uchun ummatni eng katta zikr qilinadigan kishilarni aksari mana shu onalarni qo'lidan chiqqan ibn t deysizmi imom ahmad deysizmi mana shular onasini tarbiyasi orqali mana shunday darajaga yetib chiqqa mana nabiy sallallohu alayhi vassallamni qarang nabiy sallallohu alayhi vasallam nimaga badiyga jo'natilgan cho'llarga ya'ni arablarda shu sahrodagi arablar avval fuzhada yaxshi gaplashadigan arab tilida ham quvvatli bo'lgan masalan bizda tog'dagi yigitlar bilan shahardagi yigitlarni farqi borku shu mana shunaqa jo'natilgan hozir bizni kunimizda ham insonlar bor shaharda yashaydi tog'larda boshqalarda qishloqlarda qarindoshlari bo'ladi bolani ana shu taraflarga jo'natishlik kerak imkon bo'lsa nimaga ulardan bir narsani o'rganib ketishlik keramana bu vazifalar hammasi ayol kishini va otasini kimligini otasi qanaqa bo'lganligini ota yoki o'tib ketgan bo'lsa yoki hayot bo'lsa otasini kimligini qadrini tushuntiradigan ayol kishi ba'zi ayollar borki to bolasi katta bo'lggunigacha erini hurmat ham qilmaydi boshqa ham qilmaydi oilada janjal suron bola katta bo'ladi shu otasini umuman qadrlamaydigan nazlida otasini umuman onasidan ham ko'ra pastroq darajadagi inson tasavvurida katta qilib qo'yadi Bu yoki o'zini mazzunda tutib olib otani zolimga o'xshatib katta qilib qo'yadi ya'ni ko'ryapsizmi ko'p narsa mana shu hozir ayol qo'lida bo'lib kelib chiqyapti-da. shuning uchun ayol madrasa degani nima bo'ldi madrasani madrasani ichida aytyapmizku hamma narsa bo'ladi madrasani u farosatiga qarab bu buyog'i mana masalan madrasalar bor sharoiti yaxshi emas madrasalar bor ichida hatto sport anjomlar anjomlarigacha sport zallarigacha hamma narsasigacha bor bu kimga bog'liq o'sha madrasani boshqarayotgan kishiga bog'liq shuning uchun boydo barodarlarimiz madrasani bu yaxshi bo'lgandan tanlashligimiz kerak to keyin kelib shu madrasani endi madrasa bo'lsa nima bo'ldi man boshqa ishim yo'qmi deydigan ayol tanlamaslik kerak shuning uchun bu narsa o'zi suhbatlarda bilinadi nima uchun shariy nazarlarni shariat mashuro qilib qo'ydi nimaga desa ayol kishi bilan ko'rishishligida gaplashishligida o'zi suhbatlarda kimligi ayon bo'ladi salaflar ham o'zi insonni kimligini suhbatlardan bilgan ba'zi inson masalan sukut qiladi o'ylaydi inson juda bir hakim ekan deb bu odam har gapida xato qilib qo'yaveradi shuning uchun sukut turadi sukut qilib turadida ya'ni ayol kishilar bilan ham bu shariy nazar qilinganda gaplashilganda suhbat qilinganda uni hadafi nima kim uoi savol javob bu bilinadigan narsa shuning uchun madrasalarda yurganingizda yoki o'qishlarda yurganingizda yoki jamoatlarda yurganingizda ko'rasizki har xil fe'l atvorlik insonlar bor ba'zi birlar qiyinchilikka umuman chidolmaydi ba'zi birlar qiyinchilikka chidamlik ba'zi birlar farosat yo'q ba'zi birlar farosatli ba'zilargairi o'ylab gapiradi ba'zi o'ylab gapiradi buni hammasi mana shu tarbiyadan kelib chiqadi bola eng katta tarbiyasini birinchi uyda oladi keyin ko'chada oladi o'g'il bola bo'lsa ha qiz bola bo'lsa uyda oladi chunki qiz bola g'olibband vaqti a islomni tushungan boshqa bo'lsa uyda o'tadi to o'sha boshqa uyga kelin bo'lib tushguniga qarab o'g'il bolaniki nima ko'chada birodarlar bilan boshqa bilan demak o'g'il bolaniki yarmi uyda bo'lsa yarmi ko'chada bo'ladigan bo'lsa lekin qizlarniki asosan uyda bo'ladi tarbiyasi. shuning uchun mana bu narsalarni ayollar jamoasi o'zlari bir farzandni tarbiyalashlikdan oldin o'zlari mana shu farzandni tarbiyalaoladigan bo'lib yetishib chiqishligi yani. kerak Men afsuslar bo'lsinki ko'plarimiz yani. bu insonlarga sizlar deb aytmayapman ya'ni balki bizdan boshqa insonlar aslida shunday zamonda yashayapmizki o'zimiz tarbiyaga muhtojmiz yani, bu bolaga tarbiya berishligini qo'ying o'zimiz tarbiya muhtojmiz shuning uchun bir insonda bir narsa bo'lmasa boshqaga Ya'ni beradigan narsamiz ya'ni tarbiyani oldin bizda tarbiya bo'lishi kerak shuning uchun hali turmushga chiqmagan qizlar bo'ladi boshqa bo'ladi yoki oilalik birodarlar bor boshqasi bor <laughs> shunig uchun m mana bu madrasani birinchi o'rinda yaxshi tayyorlashlik <laughs> kerak birodarlarimiz farzandlari bo'lsa shu farzandlarini haqiqiy qizlari bo'lsa shu farzandga haqiqiy madrasa bo'lib bera oladigan qilib tarbyalashlimiz kerak